bugun sizu biz ko'rib turgan al qoida va ishidning ilgari va hozir qilayotgan ishlari musulmon diyorlarining aksarida to'kilayotgan begunoh qonlarning barchasi qur'on va sunnatdagi hujjatlarni o'zicha tafsir qilishdan kelib chiqqan musulmonlarning aksarini kufrda ayblash ham aynan shundan kelib chiqqan bu toifalarning nazarda qur'on ma'lum oyatlar bilan chegaralangan hadislar va dinimizdagi boshqa tushunchalar ham ma'lum bir chegara bilan o'ralgan ular biror oyatni o'zicha tafsir qilsa go'yo faqat uning o'zigina dinda qolganlar esa kofir deb hisoblaydi shuning uchun dinimizga yot bo'lgan ishlarni dindan deb qilaveradi avvalo bu so'zlarni aytayotganim uchun uzr ular uchun asosiy masala nuqul bosh kiyim soqol sakal, ya'ni soqolning uzunligi ko'rinishi bo'lib keldi arabcha kiyim kiyish o'sha kiyimning uzunligi qancha bo'lishi eng muhim masala bo'lib qoldi chunki ular dinni tashqi ko'rinish bilan chegaralab olishdi biz ularga shunday deymiz to'g'ri nabiy sollallohu alayhi vasallam soqol qo'yganlar lekin abu jahl abu lahablarning ham soqoli bo'lgan demak dindagi asosiy narsa nima ekan dindan maqsad nima o'zi to'g'ri nabiy sollallohu alayhi vasallam salla o'raganlar lekin abu jahl abu lahablar ham salla o'rashgan abu jahl abu lahablar ham xuddi nabiy sallallohu alayhi va sallam kiygan kiyimlarni kiyishgan lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam islomni odamlarning kiyimini o'zgartirish uchun olib kelmaganlar-ku. axir bu shunchaki tashqi ko'rinish-ku. nabiy sallallohu alayhi va sallam musulmonlarga butun insoniyatga arabcha kiyim kiyishni olib kelmaganlar u zot bizga hidoyatni olib kelganlar hidoyatga dalolat qiladigan narsalarni olib kelganlar har bir yurtning har bir xalqning bir biridan farq qiladigan liboslari bor musulmonlar hech qachon hamma bir xil kiyim kiyish kerak degan gapga ke ittifoq qilishmagan chunki bular muboh ixtiyoriy ishlar qanday kiyim kiyish nabiy alayhissalom olib kelgan hidoyat emasku hidoyat butunlay boshqa narsa hidoyat odamlarni zulmatlardan nurga olib chiqishdir hidoyat qalbingizda islom nurining paydo bo'lishi va atrofingizdagilarga foyda keltirishidir demak tashqi ko'rinish boshqa hidoyat boshqa narsa ekan